Bismillahirrohmanirrohim. Yo Robbim, o'zing buyukdirsan. Mana shu bergan hayotingda menga shunday bir mo'mina muslima yor ato etginki, yuzi ko'zi, hattoki qalbi bilan ham xiyonat nimaligini bilmaydigan, ota-onamga xush muomalada bo'ladigan, chiroyli muomalada bo'ladigan, hamisha ota-onamning xizmatida bo'ladigan, menga ham xush muomalada bo'ladigan, chiroyli muomalada bo'ladigan, aytgan o'gitlarimni so'zsiz bajaradigan bir mo'mina muslima yor ato etgin. Yo Robbim, o'zing buyukdirsan, o'zing buyukdirsan, yo Robbim, sendan boshqa amalga oshirguvchi zot yo'q. Shu mushkulamni o'zing amalga oshirgin. Mana shu bergan hayotingda go'zal oila qurib, ibodatlarda mustaqim bo'lib, namozlarda mustaqim bo'lib, sarvari koinotimizning yo'llaridan yurib, oxiratda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning qarshisida yuzlarimiz yorug' holatda turishimizga va u zotning muborak kaftlaridan kavsar suvlarini ichmoqligimizni, yo Robbim, o'zing nasib ro'z aylagin. Amin.